Вообще ketdi. E, gapirma chillak emasdan. E, lagerda mana shu muzikani rosa qo'yardi boru. Yoshligim esimga tushib ketdi. Lager? San yoshligingda lagerga borganmisan? Ha? Hamma borgan u lagerga. San bormaganmisan? Qaylarda eding sen yoshligimda? Nega uchramading men boshligimda? Qaylarda eding sen yoshligimda? Nega uchramading men boshligimda? Bolalar, kofe olib keldim. Три в одном, три в одном, три в одном. Так, bolalar, ice matcha, Ersil matcha с яблочным попе, с тайландскими травками, мальдивский фламинго в солнечном ударе. Энрике Иглесиас. А, kimniki? Maniki. Экспонат, ты мой фанат. Voy, Sardor aka, men yozolmayman, o'rtog'imnikidimi? Voy, menga jahl qilib tashyaptimi bu? Hozir oldinga bor. Nima, qayoqqa do'stlar, nima bo'lyapti? Mana buni qara, qizim jahl qilib yozyapti. Bu jahl qilmayapti, Sardor. Ha? Sardor aka, jonim, men yozolmayman. O'rtog'imni ketaman deb yozyapti-yu buni. Yo'q, e? O'zingda o'rtog'ini oyisi o'tib qolgan, bilmayman, nimadir bo'lgan. Yig'layapti. Ha, bu. hey, Nima bo'lyapti? Yig'layapti. Mana buni qara. To'xtachi. Sardor aka, men yozolmayman, o'rtog'im ketadi. Voy, singlar kulyapti-yu, mazza qilib qara. Yig'layapti. Odam u dachada. Yozgan, jahl qilyapti. Voy, kulyapti. Mana, Sardor aka, men yozolmayman. Yo'q, yig'layapti buni. Men ishonganman, yig'layapti. Ha, Sardor, nima gap? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat, rahmat. E, to'y qachon? Uylanmaysanmi sen ham? Menga qarang, aka. Sizga nima, qachon to'yim bo'ladi? Uyimni remont qilishim kerak. O'tini unaq qil, bo'tini bunaq qil deb aql o'rgatasizlar. Yo bir ikki so'm pul berasizmi? To'y qilaman. Yoki to'yimga bu san'atkor chaqirib berasizmi? Hatto bir nimadir to'yini qilib ko'tarib bering. Mazza qilib to'y qilaman, siz aytgandek. Ha? Xudo xolasa bo'lib qolar, aka, harakatdamiz. Ha, bo'pti, bo'pti, tinch bo'l. O'rtoq, mana buni qara, chiroylimi? Ha, chiroyli nima bu? Gul qizimga oldim. Qizingga oldingmi? Qanchaga olding? 100 ming so'mga. Voy, voy, 100 mingga oldingmi shuni? Voy, молодец, voy asal. Voy, buni rangini 100 mingga oldingmi shuni? Voy, lo'q do'stimdan aylaning, lo'q qilishdimi sani mana shunaqa qilib? Ha, mayli, bo'ladi. Yo'q, Yoqadi yoqsa- qizingga, yoqadi. yoqsa 100 kerak. mingga oldingmi rostdan? Voy, asali do'stim. Shu yerda men to'lab yuboraman, o'rtoq. Давай. Voy, puli yo'q deyapti-yu. Voy, mashinachiga duch kelgan bo'lsang-chi? Voy, agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, Click Super App ilovasiga o'tib tezroq ariza qoldirishimiz kerak. Qanaqa topshiradi uni? Click Super Appni ochasan, mini apps bo'limiga kirasan, firibgarlik to'g'risida xabar berish xizmatini tanlaysan va ariza yuborish tugmasini bosasan. Kerakli ma'lumotlarni to'ldirasan, asosiysi 5 kun ichida ariza topshirishing kerak. Shundan keyin esa Click 10 ish kunida murojaatingni ko'rib chiqadi. Voy, kirib ketishyapti, qaranglar. Ukam, bitta zo'r kod bor, terib beraymi? Hop, давай. Men обходdan chiqom. Aka, o'zi o'ynasin, o'zi pul to'laganda просто, hop. Mayli, yaxshi o'ynayaptilar, o'ynayversinlar. E, lo'q. O'rtoq, gaplashamiz ertagacha. Xo'p. Voy, Nima qilyapsan? Mashinam ochilmayapti. Mashina ochilyapti. Ana sani mashinang, Azimjon. Voy. Voy. Bo'pti. Ha. Boshimga balo. Sal chetroq turib turinglar, bolalar. E, to'yingni chetroq turaman, hop? Tushunmadim. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Jargoning to'g'ri, askariy, e. Prichoska buzib qo'yaman hozir. Joy bormi, aka? Yo'q, joy yo'q edi hozir. Voy, joylaysan qarovsizsanmi? Yo'q, kompyuterxonada joy yo'q edi, to'g'ri. E, jargoning to'g'rilar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib yubor, o'rtoq, nima Aka, bo'ldi. Otilma menga. Voy, otilmagin. Qo'yib yubor. E, ne so'yapsan sani? E, bo'ldi, bo'ldi, Men bo'ldi, so'y- o'rtoq, Yo, o'zingni men bos. so'yapti, Mayli, ben. mayli, o'yin-ku, o'zingni bosgin. Men so'yapsan Bo'ldi, sani. Bo'ldi, o'tir, o'rtoq. Boshqa unaqa qilmagin, Bo'ldi, tushundingmi? bo'ldi, bo'ldi, o'rtoq. O'rtoq, qo'yib O'zingni yuborgin. bosgin, bo'ldi. Nima gap qilma, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r aka. Ya, cho'tki, aka. Nimasi cho'tki, ey? Sig'mayapsanmi sen? Ha? Bo'ldinga ishon. Voy, E, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ey, o'rtoq. nima gap qilma menga, ey, bu yoqqa kel sen. Bo'ldi, bo'ldi, Voy, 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 uryaptimi? Uryaptimi? Ha, urdi, urdi. Ey, qo'yib yuborgin, o'rtoq. Bo'ldi, bo'ldi. Kim urmoqsan sen? Ey, ey, Qo'yib yuborgin. o'rtoq, o'rtoq. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Pas, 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 pas. Gol! Bu bolaning ismi Shohruz va uning eng katta qo'rquvi futbol o'yinlarini o'tkazib yuborish. U futbol dunyosining FOMO fanati. Futbolni o'tkazib yubormaslik uchun 20 kilometrlik joyga 15 daqiqada keladi. Futbolga oid bo'lgan yangiliklar, memlar va barcha transferlarni biladi. Muhimi, xabardor bo'l. U futbolni hech qaysi o'yinini o'tkazib yubormaydi. Bugun esa o'yin uchun hattoki ishga ham kelmadi. Do'stining to'yida kuyov jo'ra bo'lsa ham futbolni o'tkazib yubormaydi. Chunki jahon chempionati haqida hamma gapiryapti. U hattoki futbol ko'rish uchun sneklarni pulini har safar o'zi to'laydi. Chunki Visa bilan hammasi tez va qulay. U shunday yigitki, hech qachon muhim voqealarni o'tkazib yubormaydi. Ты что, больной? Больной deysanmi? O telefoningni ichiga kirib ketib qolgansan. Urib ketganimda nima bo'lardi? O'larmiding? O'z sanga o'xshaganlarni deb yo'lda DTPlar ko'payib ketdi. Telefoningni ko'tar boshingni, o'lib ketasan bu ketishda. Yo'l qoidasi, umr foydasi. Una vez.